Assalomu alaykum Baxtiyor aka. Va alaykum assalom. Keling, keling. Mehmon olib keldim. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Chiqing. Assalomu alaykum. Mehmon turmadimi? Bemalol. Qani keling. Yaxshimisiz? O'tiring. Yaxshimisizlar? Tuzomisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshi bo'ldinglarmi ilohim? Ishimiz rivojini bersin, yaxshilik bo'lsin. Alloh. Salomatmisiz? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi bo'ldingizmi? Ha, bo'ladi. Ha, rahmat. Sarvar tanishing. Bular Baxtiyor aka. Yaxshi. Sizga aytgan odamim. So'kta oling. Iching oling. Baxtiyor aka, bular Sarvar. Bu Sarvarni men yoshligidan taniyman buni. Faqat Sarvar meni yaxshi tanimaydilar. Ha, Sarvar, yaxshi yuribsizmi? Tuzumisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat, Xudoga shukr. Men sizni rahmatli otangiz bilan juda qalin og'ayni bo'lganman. Juda ham yaqin edik. Rahmatli bilan. Juda ham yaxshi inson edilar. Juda ko'p billa bizneslar qilganmiz. Hozir ham bilishimcha siz tog'ingizni qo'lda ishlayapsiz-a? Ha, shunaqa. Shu aynan tog'ingiz rahbarlik qilayotgan biznes ham aslida otangizning biznesi bo'ladi. Otangiz boshlagan ishni tog'ingiz davom ettiryapti. Siz ko'p haqiqatni bilmaysiz, Sarvar. Mana endi katta bola bo'ldingiz. Qo'lingizdan ish keladi. Endi bu hamma haqiqatlarni biladigan paytingiz keldi, menimcha. Shu sizga bir taklifim bor. Endi qachongacha tog'ingiz ishchisi bo'lib yurasiz? O'zingiz nima ish qilyapsiz? Shu, yordamchiman. Shu ham ishmi? Sizdek odamga faqat rahbarlik yarashadi. To'g'risida. Bozorga bor, u yerga bor, bu yerga bor, sizga yarashmaydi. Endi buning ustiga rahbari o'g'li bo'lib turib, tog'asini qo'lda ishchi bo'lish bu hech qanaqa bir haqiqatga to'g'ri kelmaydi. Shunga sizga bir taklifim bor. Agar yo'q demasangiz, shu biznesni birga qilsak. Siz boshliq bo'lasiz. Tog'ingiz sekin-sekin o'zini joyini topib oladi. Birinchi navbatda siz rahbar bo'lasiz. Qo'lingizni suv suvga urish ham shart emas. Shavboz bilan o'zimiz hammasini qilaveramiz. Nima dedingiz? Bilmadim. Sizga nima naf? Bunaqa menga yordam berishingizdan. Siz meni tushunmayapsiz, Sarvar. Sizni rahmatli otangiz bilan biz juda ham qalin bo'lganmiz, juda ham yaqin bo'lganmiz. Shunchaki do'stligimizni hurmati yordam bermoqchiman. Boshqa hech narsa yo'q bu yerda. Endi to'g'risini aytganda, shu tog'ingizni yoqtirmaydigan joyim ham bor azgina. Endi o'sha paytda bu biznesda meni ham bir qanaqadir ulushim bo'lgan. U pishiqlik qilib meni sekin-sekin chiqarib yuborgan. Amayli, o'tgan ish o'tib ketdi. Agar siz rozi bo'lsangiz, faqat boshliq bo'lib o'tirasiz. Chet ellarga dam olishga borasiz. Xolisiz Misrga boring. Xolisiz Dubayga boring. Xolisiz ana Maldivaga boring. Hozir jamoada bo'ldi. Aylanib kelasiz do'stim, maza qilasiz. Bu sizga shunaqa yurish yarashadi. Siz shunga arzganingiz uchun gapiryapman, to'g'rimi? Shunaqa. Nima dedingiz? Mayli, men bir taklifingizni o'ylab ko'ray. Keyin sizga chiqaman. Ay, yaxshi. Yaxshi. Menga ruxsat bersangiz, boraman. Yo'q, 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 ruxsat berish yo'q. Biz hozir kabob buyurtirib qo'yamiz. Shuni hozir olib keladi, maza qilib yeymiz. Juda ham bir ajoyib kabob. Xo'pmi? Yaxshi. O, shashligini olib kel. Bu yerning shashligini yeb ko'ring. Tez-tez kelib turamiz Shahboz bilan. Juda ham zo'r, ajoyib. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keldingizmi? Nurto, yaxshimisiz? Rahmat. Tuzumisiz?
O'z yaxshimisiz? Ha. Shaxlo yaxshimi? Tuzib olib qoldimi? Rahmat, yaxshi. Kep ketsin degan ekansiz. Mana keldim. Ha, chaqirtirgandim sizni. Xo'p, eshitaman. Bu o'tgan ishlardan hammasidan xabaringiz bor. Bo'lar ish bo'ldi endi. G'ish qolibdan ko'chdi. Singan ko'zani qaytib yama bo'lmaydi. Lekin bir narsani bilishingizni xohlardim. Bir insonni yomonlik qilishdan osoni yo'q. Hech qaysi ona farzandini yomon deya olmaydi. Meni qizim ham bu joyda aybdor emas. Jabr deydi bo'lgan. Shuni bilishingizni xohlagandim. Uni ham soddaligidan foydalanib shu ahvolga solishgan. Bechorani suviga dor qo'shib berishibdi. Ichidagi shuncha dardini hammadan berkitibdi bechora. O'z joniga qasd qilmoqchi bo'pti. Bechora qizimni ne ahvollarga solishdi. Bu gaplarim bilan sizga qizimni kechiring, yana yoniga keling deb aytish niyatim yo'q. Shunchaki jabr deydi faqat siz emassiz. Meni qizim ham xuddi sizga o'xshab jabr deydi. Siz erkak kishisiz. Sizga hech narsa bo'lmaydi. O'zingizga mosiga uylanib ketasiz topib. Meni qizimchi, nima qiladi endi? Uni keyingi taqdiri nima bo'ladi? Kimga turmushga chiqadi? Bularni endi faqat Alloh biladi. To'g'ri. Hammasini Alloh biladi. To'g'ri. Qizingiz jabr deydi bo'ldi. Hamma ona qizini baxtini, kamolini ko'rishni xohlaydi. Farzandini rohatini ko'rishni xohlaydi. Lekin bitta narsani unutmang. Mana kimdir bolasimi? Kimdir farzandimi? Mani ham ota-onam xuddi sizga o'xshab avaylab o'stirishgan. Mana jabr deydimi? Xuddi qizingizga o'xshab mani ham ko'nglim sindi. Sizga oson, siz erkak kishisiz deb aytdingiz. To'g'ri. Menga oson bo'lishi mumkin, lekin erkak kishida ham qalb bo'ladi. Erkak kishi tosh emas. Mayli. Alloh mushkulimizni oson qilsin. Alo. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yetkazib berish xizmati bo'yicha kelgandim, aka. Ha, keldingizmi? Ha, aytilgan manzildaman. Darvozadan kirdingizmi? Ha, darvozadan kirib turibman. Ichkariga 100 metr, 150 metrcha kirsangiz, aha. Chap qo'lda o'tiribman, ko'k ko'ynaydi. Xo'p, bo'ladi. Hozir boraman. Alo. Anvar, yaxshimisan?
Xudoga shukr. O'rtoq, shu o'g'limi operatsiyasiga ozgina pul muammo bo'lyapti-da. Mashinani sotuvga qo'yganman. Assalomu alaykum. Shu hali sotilmadi. Ozgina kelmasin. Ozgina yordam bersang dedim, shu mashinani sotgan zahotim qaytarib berardik endi. Operatsiyani qancha vaqtli qilsak shuncha sizlar tomonga foyda deyapti. Kundan kunga o'simta kattalashib ketyapti deyishyapti. Shunga ya ko'pchilikka telefon qildim. Endi bilasan-ku, hamma ham har xil tushunadi. Sen meni bilasan-ku. Ha? Mayli. Shuni bir amallaysanmi? Xabar o'zing xabar qilasan. Xo'p. Xo'p, do'st, kutaman-a. Ana o'simda o'sib ketyapti deyapti-da, tezlashtirmasak sal yaxshi bo'lmaydi deyapti. Shuning uchun bir amallagin, do'st. Bo'pti, rahmat. Uzr ukam, kuttirib qo'ydim-a? Yo'q, hech qisi yo'q, aka. Mana. Mana chekin. Aha. Rahmat. Mayli, sog' bo'ling. Oho. Assalomu alaykum. Baxtiyorsiz. Yaxshimisan? Yaxshimisiz. Yaxshi kelyapsan, kel o'tir. Voy, bunaqa chiroyli joylarni qayerdan topolasiz, ha? Yana xufiyona joylar. Bilasan, akin. Oy. Ilohim. Yaxshilik bo'lsin, xotirjamlik bo'lsin. Hammaga hisob bersin. Ilohim, mehr-oqibatimiz yo'qolmasin. Yaxshimisan? Yaxshi, o'zingiz tuzuvmisiz? Ha. Ishlaringiz yaxshimi? Yaxshi. Allohga shukr, yaxshi. Ko'rinishingizdan bugun kayfiyatingiz juda ham yaxshiga o'xshaydi. Ha. Ha, bunaqa joylarga bitta o'zingiz bekim olib o'tiraverasizmi? Mani chaqirdimmi seni? Bu yengilik bormi? Meni xursand qiladigan? Ha, siz aytganlaringizni hammasini qildim. Keyin o'zim ishlarimni ham hal qilib kelaman. Sizga bitta yaxshi yengiligim bor. Qanaychi? Haligi Turkiyadan so'ragan odam bor edi-ku. Xo'sh. Ha, xuddi o'shani dedi-de. Soddagina bitta onasi o'pmagan gulg'uncha topdim. Shunaqangi tabiiy chiroyliki, ko'rsiz, ko'rgudi. Yovay mushkcha. Eng asosiysi, g'uncha hali. Buncha ochilmagan. Nima sen? Faqat o'shalarni o'ylayverasanmi? Akam bo'ydoq, esingdami? Iya. Okam, bo'ydoqligingiz endi sizga tushib qoldimi? Otam o'lganiga ham ancha bo'lib ketdi. Bu bosh og'ri bo'lib qolyapman-ku. Senchi, o'sha chet elliklaringni qo'y. Oldin menga ko'rsat. Hop. Iya. Qayoqdan shamol chiqdi? Axir qizlarni ko'rsataman deganimda hech ham ko'nmasdingiz. Ha, bugun nima bo'ldi sizga? Davleni bo'lib qolyapman, singlim, davleni. Ha, bu qiz sizdan aylansin. Bitta qiz ekan-ku. Lekin pulini olganimiz yaxshi edi-da, baribir. Ha, bu pul deb o'lib ketar ekansan-da, meni ham o'ylasang-chi. Ha, endi pul jigardan yaralgan-ku. Qachon ko'rsatasan? Hali qiz tayyor emas. Onani otinga bepardoz ko'rsatma deyishgan-ku. Qiz qishloqqa qiz. Azgina uyoq-buyog'ini to'g'illay. O't-botiga aro beri. Kiyimlarini to'g'irlab, sekingina sizning oldingizga olib kelaman. Yo'q. Ertaga ko'rsatasan. Ertaga? Namuncha tez. Shunaqa. Ha, mayli. Uni oldin o'zim ko'raman. Xo'p. Keyin nima qilishni o'ylab ko'ramiz. Tushundingmi? Ha, mayli. Sizdan aylansin. Siz nima desangiz shu de. Bu narsa yeysanmi? Ha, yo'demas edim.
Mayli ayta qoling. Lekin men ozgina ichaman. Shunaqa charchadim, boshlarim og'rib ketyapti. Mayli. Obodirjon. Bilishimcha siz shu filialga biriktirilgansiz. Bilasiz-ku, filiallarimiz ko'p. Men shu filialga qarayman. Yaqinda yana yangi filiallar ochyapmiz. Zo'r. Vodiyda ham bir emas, 3-4 ta joy ochilyapti. Farg'onada, Qo'qonda, juda yaxshi. Andijonda, Namanganda filial ochish niyatimiz bor. Juda yaxshi. Xudo xohlasa zo'r bo'ladi. Nasib. Aytganingiz kelsin. Assalomu alaykum, yaxshimi aka? Iya. Nurmuhammad, va alaykum assalom. Nima qilib yuribsan? Oyim somsa pirgandilar. Sizga berardilar. Yevali. Oyim. Demak, hammasini aytib beribsan-da? Ha. Yevali, osh bo'lsin. Talinkasi keyin chiqarma. Rahmat. Bolacha tanishingiz o'g'limi? Ha, yo'q. Shu mahallada turadi. Bilasiz-ku, biz o'zbekchilikda insonlar bir-birini tanimasa ham yaxshilik qilishga, kichik bir ne'matlar bilan yaxshi ko'rgan taomini ilinishga harakat qiladi. Ha, o'zbekchiligimizni, shu xislatlarni juda ham qadrlayman. Bir-biriga mehr-oqibat. Qo'shnisi qarindoshdek bo'lib ketishi. Buni hech qaysi millatda ko'rmadim. To'g'risi, Amerikada yurganimda mana shu odatlarimizni juda ham sog'ingandim. Insonlar bir-biriga yaxshilik qilishlarini. Albatta, sog'inishga arziydigan xislat. Juda ham. Shu Odiljon, siz bilan bir bitta ishni maslahat qilmoqchi edim. Xo'p, agar fikr ojizimiz yetsa albatta. Meni ham shu kimgadir yaxshilik qilgim kelyapti. Juda yaxshi o'ylayapsiz. Ha, ozgina orttirgan mablag'im ham bor. Shu O'zbekistonga, vatanga borsam, qaysidir bir muhtoj vatandoshimga yordam beraman deb niyat qilib qo'ygandim. Niyatingizga yeting. Rahmat. Shunga agar sizni qiynalgan tanish bilishlaringiz bo'lsa, aytsiz, birgalashib yordam berardik. Savobiga siz ham sherik bo'lardingiz. Yaxshi o'ylabsiz. Hamma ham siz kabi o'ylasa qaniydi. Agarda insonlar zakotini paytida berganda, yer yuzida kambag'al inson qolmagan bo'lardi. To'g'ri. Zakot berish ham farz amali. To'ppa-to'g'ri. Jon aka, bir inson bor. U chindan ham pulga muhtoj. Xo'p. Faqat ko'proq pul kerak-da. Bilishimcha, o'g'lini operatsiyasiga pul qidirib yurgandi. Mayli. Qancha bo'lsa, mablag'dan muammo yo'q, yordam beramiz. Yaxshi. Qayerda u odam? Ko'rsa bo'ladimi? Bo'ladi, albatta bo'ladi. Qachon borsak bo'ladi? Xohlasangiz hozir, faqat imkoni bo'lsa, bildirmasdan bu yaxshilikni qilsak yanada yaxshi bo'lardi. Albatta. Bo'lmasa, qani yuring, borib ko'raylik. Xo'p, qani, iloho. Tezli xotirjam. Allohu akbar. Allohu akbar. Qani ketdik. Yuring. Sarvar Mamat o'lchaganini yozdingmi? Ha, uni yozdim. Qara nomini yangi asfalt qilish kerak-da, Akbarga aytgan Olmaliqdagi asfalt zavodiga zakaz qilsin. Bo'ldi. Stenkeli ancha yorilib ketibdi, qara. Keyin tog'a, bitta narsa so'rasam maylimi? Nima narsa? Mana shu biznesni, ishlarni o'zingiz boshlaganmisiz yoki birorta sherigingiz bo'lganmi? Sherik? Qanaqa sherik? Nima qilaman sherikni? O'zim boshlaganman. Endi aytdim-da, shunchaki so'radim. Ay qaragin, bitta narsani har doim ikkita quloqingga quyib olgin. Ikkita odam birga bitta narsani boshidan sherikchilikda boshlasa, ularni uchinchi sherigi Alloh bo'ladi. Biri biriga xiyonat qilmasdan yaxshi ishlasa, ularni bo'lib ketishi ishini barori Allohdan bo'ladi. Ya'ni uchinchi sherigidan bo'ladi. Agarda biri biriga xiyonat qilishni boshlasa, uchinchi sherigi Alloh chiqib ketadi, o'rniga shayton kirib keladi. Bularni ishi orqaga kirib, dabdalasi chiqib ketishi ana shundan keyin boshlanadi.
Biri biriga xiyonat qilmaydigan sheriklar hozirgi paytda bir muzeydagi eksponat bo'lib qolgan. Yo'q unaqa. To'g'ri. Bilmasdan ham bilib ham 1 dollar 10 dollarga xiyonat bo'lib qoladi. Qarabsanki ish orqaga ketadi, hammasi dabdalasi chiqadi. Mana ahvol tirichilik. Tushunasan? Tushunarli. Men shuning uchun ham hech qachon hech kim sherik qilmayman. O'zim boshlaganmi? O'zim davom ettiramanmi? Nasib qilsa oxirgacha ham o'zim boraman. Sherik kerak emas. Lekin bitta sherigim bor. Kim? Alloh. Alloh bilan sherikchilikda ish qilaman. Alloh men ish qilaman, harakat qilaman, rivojini o'zi beradi. Tushundingmi? Barakada hammaga. Topotgan pulimizda baraka borligi, yeyotgan, ichayotganimizda halovat borligida sherigimiz, ya'ni Alloh o'zi bizga yordam beradi. Tushundingmi? O'z nima so'rab qolding, tinchlikmi? Sheri-peri qilmang'illayapsan? Shunchaki so'radim-da. Ya nimadir boshlamading? Ay yo'q, tog'a. Nimani boshlardim? Yo, kimdir yaxshilab kinnalab qo'ydim. Kim kinnalardi, tog'a? Hech kim kinnalagani yo'q. Endi sani nima deydi anu? O'ynatish osonroqdi, xohlagan odam xohlagan tarafiga burib ketadi. Ha yo'q, tog'a. Unaqa emas. Hammasi joyida. Burchak-burchakda anu Shahboz bilan sirlashayotganing, suhbatlashayotganingni ko'rishibdi. Shahboz seni kinnalab qo'ymadimi yana? Nimadir demadimi? Ukamni so'radi. Sardor haqida so'radi. Nima qilar ekan Sardorni? Bilmadim. Oldida o'ralashma, qorangni ham ko'rsatma deb qo'ydim. Sardorni oldira o'ralashmasin, u sani oldingda o'ralashursin. To'g'rimi? Shunaqa bo'ldimi? Yo'q, tog'a. Mayqiram ikkita yelkangda boshing bor, to'g'rimi? To'g'rimi? To'g'ri. Shu boshingni ishlatib, aqlingni, xushingni joyiga qo'yib ish qilsang, kam bo'lmaysan. Kim nima tergashib ketmagin? Xo'p, tog'a. Buni yozib bo'lgandan keyin oyoqqa o'tgin. Ish bor. Bo'pti. Daryoda bo'laman. Nima qilib yuribsiz bu yerda? Gulilola, iltimos gaplashib olaylik. Nimani gaplashamiz siz bilan? Siz bilan gaplashadigan gapim qolmagan. Uzr Gulilola, meni eshiting. O'sha kuni shunaqa bo'lib qoldi. Bunaqa bo'lishini o'zim ham xohlamagan edim. Endi qattan bunaqa bo'lib qoldi, o'zim ham aqlim yetmayapti. To'g'risi yomon niyatim yo'q edi Gulilola, menga ishoning. Yomon niyatim yo'q edi deysizmi? Qanaqa niyatingiz borligi yuzingizdan ma'lum bo'lib turganda o'zi. Buni ortiq ham niyat bo'lishi mumkinmi? Yana nimani ko'rsatmoqchisiz? Asl yuzingizni o'sha kuni ko'rsatib bo'lgansiz. Iltimos, menga boshqa yuzingizni ko'rsatmang. Sizdan shunaqa nafratlanyapman, ko'rgim ham kelmayapti. Sizni deb men sharmanda bo'ldim, bilasizmi? Gulilola, endi bitta bo'lgan xato uchun hammasini yig'ishtirib ketmasangiz kerak. Endi bitta bo'lsa ham yaxshigina xato bo'ldi. Shuni bilasizmi? Qo'shnilarim hamma gapni men amakimga yetkazishibdi. Shundan xabaringiz bormi? Amakim oldida men nima degan odam bo'ldim? Shuni o'ylayapsizmi? Ishonchlaridan chiqib ketdim. Uyimizga began odam olib kiradigan qiz bo'ldim men. Tushunyapsizmi shuni? Siz ko'p o'g'il bolasiz. Bilmaysiz buni, tushunmaysiz ham. Uzr Gulilola. To'g'risi bunaqa niyatim yo'q edi mana. Uzr so'rayman sizdan. O'zi menga boshida Shahboz seni boshingga etik kunini soladi. Hali ko'rasan deyishganida ishonmagandim. To'g'ri etishgan ekan o'shalar. Tushunmadim. Kim shunaqa dedi? Qo'yavering. Nima qilasiz? Sizni dushmanlaringiz turdi. Kelib menga bir olam gap aytib ketishgandi. Bunda o'ylab qarasam to'g'ri etishgan ekan. Xo'p, kim aytdi? Ochiqroq gapiring. Bitta ayol keldi.
Soch keltaro, saruvga bo'yalganmidi? Shunaqa. Nima dedi? Shahbozga ishonmay. Sizni oxirida xoruzor qiladi dedi. To'g'ri aytgan ekan o'sha ayol. Yaxshi ham xudo meni vaqtida ko'zimni ochib qo'yibdi. Endi men bu yog'iga ko'zimni ochib yuraman. Iltimos, boshqa meni yo'limdan chiqmang. Hammasi tugadi. Yomon qo'ssu. Bitta de endi bo'ldimi? Hammasi tugatib keturasizmi? Osonmi sizga? Ha, oson, shunaqa. Hammasiga o'z aybdorsiz. Aybni mendan qidirmang, tushundingizmi? O'zingizdan qidiring. Iltimos, meni boshqa yo'limdan chiqmang. Sog' bo'ling. Ey, Gulilola. Shoshmang, Gulilola. Buyurtma qilganda ma'lumotlari qolgan ekan. Call centerga qo'ng'iroq qilib aniqladim. Aha. Menga ism shartlarini berishdi. O'tkir aka degan odam ekan. Aha, juda yaxshi. Adashmasam, o'g'lini miyasida o'simta bormi, shunaqa muammo edi. Uni zudlik bilan operatsiya qilmasa bo'lmaydi degan gaplarni eshitdim. Keyin operatsiya xorijda bo'lishi mumkin, ehtimoli bor degan gaplarni eshitdim. Xullas, akani ahvoli og'ir va yordamga juda ham muhtoj ekanligini his qildim. Agarda imkonini topib yordam qila olsak, yaxshi ish bo'lardi. Mana bu tashqarida turgan odamni ko'ryapsizmi? Shu odam edi. Abadi kulmadı.